o'zingizga baryerni krem tanlashni aniq instruksiya bo'yicha o'rganamiz. Ketdik. 345 krem. Bu yog'li teriga to'g'ri keladigan bazaviy krem, super baryerni deyish qiyin. Yog'li teri uchun yaxshi namlantirish beradi. Dalshi Mo Daily kollagenovый krem quruqroq teriga ertalab makiyaj tegidan yaxshi namlantirish beradi. Demak, quruq teriga yoki qurib qolgan yog'li teriga ertalabgi uhod sifatida juda yoqadi. 147 krem bo'yinda ko'proq baryerni krem, retinol ustidan yoki qurishib ketadigan teriga yoqadi juda. Teri yog'li bo'lsa, undan ugrilar chiqishi mumkin. Shunga retinol ishlatsangiz, retinol yopishi uchun zo'r yoki quruq terilarga juda yoqadi. Shunga o'xshash Lagom kremi xuddi shunaqa retinol ustidan yoki quruq teriga, yog'li teriga og'irlik qilishi mumkin. Bu normal, chunki bu tiklaydigan krem. Dalshi og'ir artilleriyani sanaymiz. Super tiklaydigan kremlar juda qurishib, qizarib, atopicheskiy teriga yoqadi. Atapalm super quruq yoki retinoidlardan qurigan teri uchun, yana Estra va shunga o'xshagan Ilium ikkalasi ham bitta komanda tarafidan ishlab chiqarilgan. Meni nazarimda Estra eng mo'shniy baryerni krem. Bu haqda o'tgan yil ham aytib o'tganman. Spetsialniy enkapsulyatsiya orqali tiklaydigan komponentlarni teriga chuqurroq kirishi uchun ishlab chiqarilgan. Oxirgi uchtasi albatta yog'li teriga og'irlik qiladi, lekin retinoiddagi teri quruq, qurishib ketgan dermatitli teriga plyonkadagi yopadi-da, mo'shniy tiklab beradi. Kunduzgi krem sifatida lekin bo'lmaydi. Nazarimda slishkam og'ir terlatadi va og'ir makiyaj bilan uncha kelishmaydi. Foydali bo'lgan bo'lsa, komment etib keting. Xayr.